Oxirgi marta kirayotgan vaqtimda, O'zbekiston Respublikasiga vatanimga kirayotgan vaqtimda 4 sutka granitsiyada qolib, benzinni olib, o'zim yoqib yuborish darajasiga bordim-da. Bu narsaga ham osonlikcha mana kameraga qarab turib gapirish ham odam jonidan o'tib ketganidan gapirar ekan-da. Rossiya va O'zbekiston oralig'ida yuk va odam tashish bilan shug'ullanuvchi Jo'rabek Qimizov YouTube'dagi kanaliga qo'ygan videolari ortidan hibsga olinganligi aytilmoqda. Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi esa bu da'voni asossiz hisoblab, bloger haydovchining firibgarlikda ayblanayotgani, unga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilganini ma'lum qildi. Kecha kechki payt 5-6larda ikkalamiz borgan edik ishlarga o'zimiz tumandagi. Rossiyada paytda chaqirgan edi. Borsak, olib kirib ketdi. Shu bo'yi qaytib chiqmadi. Kechasi 12-1gacha turdim. Hech kim meni ham qabul qilmadi, yo eshitmadi, kecha bo'yi qo'yib yubormadi. Rossiyadaligida nimaga chaqirgan edi? Rossiyadaligida haligi sizni videosini ham chiqaribsizu, bojxonada olib qo'yilgan sumka bor edi-yu, mana shu sumkani berib yuborgan egasi ustidan yozgan sumkani to'lab bersin deb. Jinoiy ish qo'zg'agan ekanda yo'g'ida. Bu sumkasi yo'qolganligi haqida qog'ozlar ham taqdim etgan ekan Rossiyada, nimada Toshkentda bojxonada yo'qolgan ekanda, shu paytda ariza qilgan. 1.5 yil oldingi narsada endi bu. Shunda tergovga chaqirganda Rossiyada bo'lgan, bu Rossiyaga ketib qoldi deb turib, qidiruv qilganmi desak, tamojniydan hech qanaqa nimasiz o'tdi, problemasiz. Juda ham oshib ketdi-da, 2.5 yildan beri даже ayolim narigi tarafda qolsa 2 yashar emizilik bolasi bilan men bolani olib o'tib qolganman. Vaqt tugadi, 15 minut vaqt qolganda vaqt ulgurmay qoldi. Bo'ldi, tamojni yopildi deb turib, tamojni biz bazamiz ishlayapti, na kurs ancha nima deydi, na prinsip qilib, xotinim u tarafda adyol yopinib o'tirgan. И men bu tarafda emizilik bola kichkina farzandim bilan qolib ketgan. Bu narsa 2.5 yildan beri davom etyapti. Men O'zbekistonga kirganimdan beri bu tamojnining orqasidan yaxshi kun ko'rmayapman-da. Juda ham achinarli hol bo'lyapti-da. Biz Asilzoda Xolmirzayevaning Jo'rabek Qimizov ishiga aloqador deya taxmin etilayotgan vaziyatni o'rganib chiqdik. Haydovchi Jo'rabek Qimizov 2 yil oldin YouTube'da Adolat TV nomli kanal ochgan va unga asosan o'z faoliyati haqida videolar joylashtirib borgan. Asilzodaning aytishicha 4 oy oldin e'lon qilingan mana bu video sababli ularning tinchligi buzilgan. Qayerda melisalar olib kirib narsalar? Rasa urib ko'rlar. 100 dollar bo'lganda, bu 100 dollar yarmi pensiyami, 500. 400 bo'lganda, zulm marga. Yuriyas 14 ming berib tasman deb kelgan haligi bir yillarda nima qilar ekan ko'zlar deb ashayga bordik. Borsak ekan yosh bola ekan melisaga qarab tur bosh qilib. Qo'llari ko'karib. Menlar nima talab ko'rgan? Lekin urganim yo'q, jonikam urganim yo'q, deb to'g'risini aytdi. Erkak, siz desa, hey erkak, men bu xotin dedim, erkak emasin, mana qo'llarim ko'r bo'lib, dedi. Bola chali yosh. Qo'llaringizni olib qo'ydim mana shu yerda. Olib bir yuzda ming bir yuz qumari, nima qilsam bilmayman. Pulingizni olib qo'yishga, padarini dedi. Joylik pensiyasini to'plagan. Prokuraturam bir baloga kirdim, yangi bozorda bo'ldi. Cho'q bo'ldi. Kirsam evre bir tiyiniz olishga yo'q. Dedi, yarmi pensiyama deb 500. Bol to'g'risini aytdim, mana shuna qilib o'tirdim, ustolda o'tirsam. Odam berdi 100 ming, 150 ming dedi. Mumkin emas deb sudrab. Bu video e'lon qilinganidan keyin oradan 10 kun o'tgach, 23 oktyabr kuni Andijon viloyati hokimligi matbuot xizmatining Facebook'dagi rasmiy sahifasida Paxtaoboddan yolg'on xabar sarlavhali post e'lon qilinadi. Hokimiyat matbuot xizmati Mavludaxon Sherqo'ziyevaning ko'zini davolanishiga yordam berganini ma'lum qilib, raddiya so'ngida ijtimoiy tarmoq orqali yolg'on xabar tarqatgan fuqarolar esa qonun oldida javob berishlari muqarrar deya ogohlantiradi. Biz Mavludaxon Sherqo'ziyeva bilan bog'lana olmadik, ammo Qimizovning kanalida prezidentga murojaat yo'llagan yana bir keksa onaxon bilan suhbatlashdik. Mavjuda Soliyeva o'z muammolarini hal qilishda prezidentdan yordam so'ragan va bu videoda ham hokimiyat vakilasidan shikoyatlar bildirgan. BBC O'zbek xizmati ushbu mavzuni o'rganish jarayonida
Andijon viloyati hokimligi matbuot xizmati, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati, Paxtaobod tumani hokimligi, Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi bilan bog'lanishga harakat qildi. Ishlamasdik. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasimi? Aha. Men BBC O'zbek xizmatini Moskvadagi muxbiraman, Sohiba Hayot. Ishlaman. O'tgan haftada videoda chiqqan Jo'rabek Qimizovni qamab qo'yishibdi. Bunda xabarimiz yo'q bizim. Bu ma'lumot bo'yicha matbuot xizmatimiz bilan shunga telefon qiling. Nomerini aytib bera olasizmi? Ha, aytamiz hozir. Hozir. Alo. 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 Ha, üzülüp qaldı. Alo. Абонент заблокирован. Линия насосligi uchun abonent blokirovka qilingan. Из-за повреждения на линии. Набачлык сусты. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум. Кишлер башкармасымы? Ага. Битте мәсәләгә айдынлык кертмәкче иде. Нима буенча камалган? Шу керәк. Белмибез, без унага мәгълүматы юк, узур. Biz Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Azizbek Islomov bilan bog'lanib, vaziyatga izoh olishga muvaffaq bo'ldik. Endi biz o'z aslida sizlar bilan biz viloyat matbuot xizmatimiz borib gaplashib tushuntiradigan, izoh beradigan. Mayli, endi telefon qilsiz, u bolaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan firibgarlik bilan bir necha fuqarolar tomonidan ariza bilan murojaat qilingan. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi shu o'tgan davlatlaridan yuklarni berib yuborgan, jabrlanuvchilar bu yerga yetib kelmagan. Endi u bolani vajida tamojna olib qolyapti, deyapti yuklarni. Lekin tamojna olib qoladigan bo'lsa, u qanaqadir hujjat berish kerak-da. Qaysi tamojna bo'lsa ham, endi hujjatni bu tergov jarayonida taqdim qila olmadi. Endi o'zini tergov harakatlari davomida tergovga kelmaganligi uchun, boshqa qilmaganligi uchun menimcha qanaqadir ehtiyot chorasi qo'llagan bo'lsa kerak. To'g'risi men yolg'onchi bo'lib qolmayman. To'liq xabarim yo'q. Lekin jinoyat ishi borligidan xabarim bor. Podpolkovnik Islomov Jo'rabek Qimizovning aynan BBCdagi chiqishlari yoki video lavhalari uchun jinoiy javobgarlikka tortilganini qat'iyan rad etdi. Intervyu bergan uchun boshqa emas, u kechirasiz, u provokatsion narsalar, bu haqiqatda chiqira, chunki bir odamni qamoqqa olish uchun obязательно bizda sud sanksiyasi bo'ladi, xabaringiz. Sud ajrimi bilan bizda u tergovchi yo bo'lmasa prokuror oddiy bitta qaror qilib qamoq qo'ya olmaydi. Arizani ko'p fuqarolar yozgan. 3-tami 4-ta fuqaro bor. Men sizga aytayapman, u to'liq ma'lumot yo'q, lekin bilganim shu meni. Biz Jo'rabek Qimizov ishi bilan shug'ullanayotgan tergovchi bilan ham suhbatlashishga muvaffaq bo'ldik. Endi hozir dastlabki tergov harakatlari olib borilyapti-da. Jinoyat ishi doirasida to'liq ma'lumot bera olmayman. Bu tergov sirini oshkor qilish bo'ladi bizda. Qonunlarimizga to'g'ri kelmaydi, lekin Qimizov Jo'rabekka nisbatan biz Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atganmiz. Takroran firibgarlik jinoyatini sodir etgan degan ma'noda jabrlanuvchilarni arizalarni olib shu bilan qo'zg'atganmiz. Shu jinoyat ishi yuzasidan u axborot erkinligi opa qanday fikr bildirsa, o'zi u fikrini internet kanali nima ma'noda chiqqan bilmadimu, fikrini namoyon qilgandi u paytda, meni fikrim. U bo'yicha hech qanaqa murojaat bizga kelib tushmagan, yo u haqida umuman ma'lumot bilmaymiz. Aynan u uchun qamalgani yo'q, 100% men ishonch bildiraman, boshqa narsa, ya'ni fuqarolar narsani olib kelib bermaganligi uchun jinoyat kodeksining ayblar, tegishli moddalar ayblar turib, unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasini qo'llaganmiz. Jabrlanuvchilarimiz boshqa jinoyat ishi bo'yicha bu olib kelinganligi tasdig'ini topyapti, olib kelib bermaganligi uchun biz jinoyat ishini qo'zg'atyapmiz. Ayni paytda Jo'rabek Qimizov hibsda qolmoqda, uning ayoli Aslzoda esa eri uchun advokat yollashda qiynalayotganini bildirdi. Umuman ko'rishtirmayapti, jabrlanuvchi qani ber menga nomerini desam, manzilini beryapti, yo'q, sudda gaplasha olasiz, gaplashmayapti, yo o'zini kiyim kechak olib boryapman, bitta ko'ynakda kirib ketgan, bizda ham hali sovuq, kiyim kechagini olib borib kirgizay deyapman, ovqat kirgizay deb shu yerda kechib o'tiribman, kirgizmayapti.